Jamiyatni gurkirab o'sayotgan daraxtga qiyoslasak, korrupsiya va poraxo'rlik bamisoli uning tanasiga tushgan qurtdir. Ushbu illatga nisbatan murosasiz muhitning yaratilishi, huquq tartibot organlari tomonidan ko'riladigan chora-tadbirlar, fuqarolar o'z haq-huquqlarini talab qilishlarining odat tusiga kirishi, jazo muqarrarligining ta'minlanishi barobarida joylarda korrupsiya va poraxo'rlik jinoyatini keltirib chiqaruvchi shart-sharoit va omillar bartaraf etilmoqda. Ularga qarshi ayovsiz kurash olib borilmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda Qashqadaryo viloyatining Qarshi tumanida sodir bo'lgan jinoyat tafsilotlari haqida hikoya qilamiz. ...1972 yili Qashqadaryo viloyatining Kasbi tumanida tug'ilgan Bahodir Xayriyev Qarshi tumani Davlat soliq inspeksiyasi jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatish bo'limi katta inspektori lavozimida ishlab kelib, mansab vakolatidan qasddan foydalanib, xizmat mavqeini suiiste'mol qilib, o'z manfaatlarini ko'zlab, g'araz va past niyatlarini amalga oshirish uchun ish faoliyati davrida Qarshi tuman Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'ining buyrug'i asosida o'ziga biriktirilgan hudud, ya'ni Qarshi tumani, Poshton mahallasi, Haqiqat qishlog'i hududidagi yakka tartibdagi tadbirkorlarning to'liq hisobga olinishi, ularga belgilangan soliq va sug'urta badali hamda suv resurslaridan foydalanganlik uchun solig'ining hisoblanishi va undirilishini nazorat qilishi lozim bo'lsa-da, u shu hududda yashovchi Voktam Jo'rayevga tegishli savdo do'koniga borib, uning Davlat xizmatlari agentligidan ro'yxatdan o'tmasdan noqonuniy savdo faoliyati bilan shug'ullanayotganligini bila turib, savdo do'konidagi buyumlarni davlat foydasiga musodara qilish bilan qo'rqitib, ta'magirlik qilgan. Qarshi tumanida yashovchi fuqaro Jo'rayev xizmat organlariga arza bilan murojaat qilib, o'z arzasida Qarshi tuman Davlat soliq inspeksiyasi xodimi Bahodir ismli shaxs undan savdo do'konidagi oziq-ovqat mahsulotlarini davlat foydasiga musodara qilmaslik evaziga 500 ming so'm miqdorida pora talab qilganini bildirib, ushbu shaxsga nisbatan qonun chora ko'rishni so'ragan. Mazkur holat bo'yicha 2020 yilning 30-may kuni o'tkazilgan tezkor tadbirda Qarshi tumani Davlat soliq inspeksiyasi xodimi Xayriyev Bahodir fuqaro Jo'rayevdan 500 ming so'm miqdoridagi pullarni olgan vaqtda ashyoviy dalillarni ushlangan. Mazkur holat yuzasidan viloyat prokuraturasi tomonidan o'tkazilgan dastlabki tergov harakatlari davomida Xayriyev Bahodirga nisbatan Jinoyat kodeksining 210-moddasi 2-qismi va bandi bilan ayblov e'lon qilinib, ish ayblov xulosasi bilan jinoyat ishlari bo'yicha qarshi tomonga sudga yuborilgan. Ha. Oddiy odamlar pul evaziga nimagadir erishmoqchi bo'lsa, buni soddalikka, go'llikka yo'yish mumkindir. Ammo davlat qonunlarini hurmat qilishi va so'zsiz unga itoat etishi lozim bo'lgan soliq idorasining xodimi tadbirkorni pora berishga majbur qilganini qanday baholash mumkin? Bahodir Xayriyevga Qarshi tumani Davlat soliq inspeksiyasi taqsimotiga ko'ra tumandagi Poshton, Shodlik, Talliqo'rg'on, Keraid va Hilol mahalla fuqarolar yig'inlari biriktirib qo'yilgan edi. Uning xizmat vazifasiga ushbu hududdagi soliqlarni hisoblash, soliqlarni undirish, davlat ro'yxatidan o'tkazish orqali yakka tartibdagi tadbirkorlarga soliq hisoblash va soliqqa tortish kabilar kiradi. Ammo xizmat mavqeidan g'araz niyatlarda foydalanishga uringan Bahodir Xayriyev nafsiga erk berib, sharmandayu sharmisor bo'ldi. Afsus, ming afsus. Jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi shahar sudining 2020 yil 17 avgustdagi hukmiga asosan Xayriyev Bahodir G'aybullayevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210-moddasi 1-qismi bilan 2 yil muddatga mansabdorlik va moddiy javobgarlik huquqidan mahrum qilish jazosi tayinlanib, 3 yil 9 oy
11 gün müddetki azatlık çekilmesi cezası tayinlandı. Asosiy qomusimiz, konstitutsiyamizda huquq va erkinliklarimiz kafolatlab qo'yilgan. O'nlab qonunlarimiz faqat insonning yaxshi yashab, farovon hayot kechirishi uchun xizmat qiladi. Bas shunday ekan, odamlar buzilgan huquqlari to'g'risida joylardagi tegishli tashkilotlarga murojaat qilishga haqlidirlar. Fuqarolarning poraxo'r va firibgarlarning kirdikorlari jinoiy qilmishlari ustidan joylardagi huquqni muhofaza qiluvchi idora xodimlariga murojaatlari hech qachon samarasiz ketmaydi. Firibgar va tovlamachining g'arazli maqsadini tushunib olish uchun insonga fahm farosat, aql idrok berilgan. Yana ham aniqrog'i, bugungi tezkor zamonamizda huquqiy savodxonlik ko'p narsani hal qiluvchi ahamiyatga ega. Shu bois ko'nglini shaytoniy hislar egallagan shaxslar borki, eluvli soldida sharmisorlikka yuz tutaveradi. Ana shundan ehtiyot bo'lmoq kerak. Hurmatli ko'rsatuv ijodkorlari, sizlarga murojaat qilishimdan maqsadim shuki, mening yolg'iz o'g'lim Azamat Mirzayev bilib-bilmay jinoyat olamiga kirib qoldi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudi uni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 97 moddasi 2 qismi bilan aybli deb topib, 8 yilga ozodlikdan mahrum etdi. Yagona boquvchim o'g'limning xatti-harakatlariga na tergov organi na sud yetarlicha huquqiy baho bermadi deb o'ylayman. Boshimizga tushgan ko'rgilikdan gangib qoldik. Jabrlanuvchining da'vosi yo'qligi, Yangiyo'l shahar hokimiyati, mahalla va yoshlar ishlari agentligi, hatto xalq deputatlari Yangiyo'l shahar kengashi deputatining iltimosnomalarini, kafolat xatlarini ham sud inobatga olmadi. 20-fevral kuni 20-yilda o'zini yaqin o'rtog'i bilan kafeda o'tirib gap talashib qolishgan. Akasi bo'lib qolgan. O'sha gap talashib shundan janjal chiqib, ushib ketishgan, bir-biriga tan jarohati yetkazgan. Shu bilan o'g'il qamalib qoldi. U o'rtog'i Akmal degan bola o'zi 3 kun ham bansida yotmadi. Davom yo'q deb yozib ham berdi. Og'zaki ham yetdi, mana sudlar bo'ldi, birontasi ham inobatga olinmadi. O'g'lim bunaqa ishlar qilmagan, birinchi marta adashib qoldi. Aytmanni o'zi ham aytyapti. Opa deydi, mani o'ldirish niyati bo'lmagan uni deydi. Kuchi ham yetmasdi. U bola, o'g'lim undan ancha yosh. O'zi ham kichkina. O'zi yolg'iz boquvchim mani. Mana mashu hovlida bitta qizim bilan qolib ketdim. O'g'limni oldiga qatnab, qatnashga ham qiynalyapman. Yoshligini, keyin jinoyat ish qilmaganini, birinchi marta sudlanayotganini, inobatga olishlarini ham so'radim. Hozir o'g'lim qarshida 2 sonli muassasada jazoni o'tayapti. Har oy boraman, qo'limda men yosh balani tashlab keta olmayman o'zim. Shu bolam bilan borib kelib qiynalyapmiz. Uni ham mana shu joylarga, yaqinroq joylarga o'tkazishga ariza yozib murojaat qildim. Uni ham javobini oldim. Unga ham rad berishdi. Iltimos qilaman, yordam so'rayman. Bittagina o'g'lim. Biz onaizorning ohu nolalaridan qattiq ta'sirlandik. Tergov organi tomonidan baholangan Azamat Mirzayevning aybloviga ko'z tashlaymiz. 1992-yilda tug'ilgan Azamat Mirzayev hayotga qarshi jinoyatlar turkumiga kiruvchi javobgarlikni og'irlashtiradigan holatlarda bezorlik oqibatida o'ta shafqatsizlik bilan qasddan odam o'ldirishga suiqasd qilishda ifodalangan tasnifi jihatidan o'ta og'ir jinoyatni quyidagi holatda qasddan sodir etgan. Xususan Azamat Mirzayev 2020-yil 20-fevral kuni Yangiyo'l shahar Mezon mahallasi Samarqand ko'chasida joylashgan E'zoz kafesiga kelib, spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda 21-fevral kuniga o'tar kechasi soat tungi 3:30 larda ushbu kafeda o'tirgan Yangiyo'l tumani
eski Qovunchi mahallasi, Mustaqillik ko'chasi 38-uyda yashovchi, 1983-yilda tug'ilgan Akmal Rahimjonov bilan o'zaro janjallashib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasdan mensimasdan, bezorlik oqibatida o'ta shafqatsizlik bilan Akmal Rahimjonovga azob-uqubat yetkazgan holda qasddan o'ldirish maqsadida o'zi bilan olib kelgan pichoq bilan qurollanib, boshqa shaxslar tomonidan unga to'sqinlik qilib, ajratishlariga qaramasdan, kafening ichida Akmal Rahimjonovning qorin va tanasining turli qismlariga bir necha bor sanchib olib, harakatlarini davom ettirayotgan vaqtda shu yerda bo'lgan shaxslar tomonidan to'xtatib qolinishi natijasida o'ziga bog'liq bo'lmagan holda o'z maqsadini oxirigacha yetkaza olmasdan voqea joyidan yashiringan. Biz ijodiy guruhimiz bilan jazo muddatini o'tayotgan Azamat Mirzayevni izlab Qashqadaryo viloyatiga bordik. Qashqadaryo viloyati prokuraturasi va muassasa ma'muriyatining yordami bilan Azamat Mirzayev bilan suhbatlashdik. Uyda o'tirdim. O'rtog'im telefon qildi. Shu 6mi 5 edi. O'rtog'imda telefon oldim, begona nomer oldim. Allo desam, allo, men Zokirman, tuzimisan, Turkiyadan keldim dedi. Yaxshi keldim, tinchmisan desam, men tinch. O'tirmaymizmi o'rtog' dedi. Bo'pti, o'tiramiz dedim. Yangi yo'l shahar tipografiya degan joyida Ezos kafega keldik. Tepasi PlayStation, parashi karaoke. Shu yerga keldik, men kompyuter xonaga PlayStationga kirib ketdim. Furqat degan bolam Zokir qoldi koridorda. O'sha paytda keyin pastga tushdim, qarasam Akmal aka o'tirgan ekan. O'tirganiga salomlashib chiqib, yana joyimga o'tirib borib o'tirdim. Bo'ldi, shu bilan chiqmadim. Chiqmadim, Zokir yetga kirgan, nimadir qilgan bilmayman. Yana qaytib chiqishgan, men o'sha paytda chiqib kola olaman bardan deb chiqqanimda Akmal aka g'azal gentli bola Zokir ushotgan ekan. Ushmayapti, gaptalashib turishibdi. Gaptalashib turishibdi, keyin g'azal gentli bilan salomlashdim. O'sha yerda Akmal aka Azamat dedi, tushuntirdi. O'rtog'ini olmachin, olmachin, deb aytdim. Kim bo'ldi dedimda, Akmal aka bo'ldi dedim. Mehmon, mana shunaqa dedi. Bo'ldi, mehmoningizni oling dedim, men olib kirib ketaman. O'tirdi, keyin Zokir, ya'ni u bola bilan g'ijillashib boshladi. Men betavaz akam bilan gaplashib o'tirdim, keyin Jasur aka ketdi. Ha, Zokir katta bola bo'lib qolibsan dedi. Kuchga to'libsan dedi. Endi nima qilyapsan dedi. Dedi, o'sha paytda Jasur aka tushmadim dedim. A ko'rmaysanmi? Lekin Zokir nima bo'libdi senga? Nima bo'libdi desam, "Ke ko'rmaysanmi?" dedi. "Bo'ldi qil, o'zingdan katta" dedim. "O'zingni tanishingni, tog'ingni o'rtoq Akmal aka dedim. Aka degansan, akaning mehmoni dedim. Nima qilasan, qo'ysang-chi" dedim. "E, men uni o'zim gaplashaman" dedi. "Gaplashsang, gaplashdim, bir qadam orqaga tashladim. Tashlagan paytim o'sha sami deb yechindi Zokir. O'sha sami deb yechindi Zokir Akmal aka bilan. O'sha g'azal kentli erkim bilan Akmal aka shunday keldi, choyga bitta tushdi, sen man bilan urushasanda, keyin bu bilan urushasanda. O'sha payt avaz akani chetga tortdim. Avaz aka, buni urush janjal bo'ladigan bo'lsa, keyin o'tirmanglar, ertaga telefon qiling, boshqa o'tiramiz, gaplashamiz, gapingiz bo'lsa. Noto'g'ri chimi, kamchilik yo'q, nima gap, tinchmisiz, nima gap bo'lishi, nima gap bo'lishi kerak dedim. Akmal aka bu tomonda g'azal kentli bo'lsa, Akmal aka bu nima gap bo'lishi kerak dedi, turib qoldi. Turib qoldi, nima degani, sanga nima gap deyishim bilan shunday kalla qo'ydi, shu joyda o'tirib qoldi. 3-4 ta bo'lib tepishdi o'sha yerda. 3-4 ta bo'lib tepishdi. Keyin o'sha yerda avaz aka tortdi, nimadir qilyapti, keyin o'sha yerda chiqarib oldi. Keyin yana o'sha yerda urdimi, kimdir urdida. Keyin shunday qarasam turgan ekan. Zokir bilan yana ikkalasi. Shunday pichoq bor edi, shunday oldim. Qo'lim dedi, qo'rqitishmasin, Akmal aka qo'ying dedim, qo'lini ko'tarib qoldi. Shu qo'liga urdim, o'sha qo'lga urishim bilan ham bo'ldi. Yo'q, islomiyman ekan. 3-4 ta bo'lib ustimga tushib ketishdi yana, yiqildim. Pichoq qatiga kirdi, nima qildi bilmayman. Shu paytda pichoqni tortaman deb o'zini ham o'rniga tiqib qoldi pichoq. Men qo'rqqanimda pichoqni menga olib urib qo'ymasin dedim, ushlab turdim. Tegida yotgandi. Shu payt qo'lidan pichoqni tortaman deb o'zini qorniga tiqib qoldi. Qornimga kirdi. O'sha yerda yana tepkilab tashlashdi. Avaz aka yugurib keldi o'sha ukasi. Avaz aka ustimga sakradi, nima yuryapsizlar bu bolani dedi. Izlashib turyapsizlar dedi. Ustimga chiqib olib ajratib oldi. Keyin men bilmayman nima bo'lyapti. Ertasiga yetib berishyapti.
Şimdi götürdüm, maşinaya abartı, uzunca geldim. Ne işitti, uzunca geldim. Akim Alek'e kim çoğla poydu, maşına kadar dedi ki, Akim Alek'e kana dedim. Sen balitse gibi yapıp geçtim. Balitse gibi olmamışsa, gitti olaylı, abartı, testiz balitse. Sen yok, maşinaya götürsün, balitse cunat vardım. Şimdi ki, yüge gittim, değil mi? Yüge gittim, yünüp, çömülüp, balitseye vardım. Malitsiyaga bordim, dori darmoni bo'lsa beramansam, qarindosh aka-ukalar ko'p. Endi hozir meni ko'rgan urush janjal bo'lib ketmasin, bormadim. O'sha to'g'animga yetdim, bor bilib keldim, pul-mul bo'lsa, dori darmoniga bo'lsa, tez olib kelib, olib kelib beringlar. Bo'ldi, kirdi, keyin gaplashdi, yaxshi ekan, tinch ekan, unaqani bo'lmadi, dori darmon emas, tikib qo'yishibdi, degan bo'ldi. Bo'ldi dedim, keyin sal o'zimga keldim, tush 4-5 lada tergov chiqishlar, Yangiyo'l shahri chiqishlariga borib o'zimni topshirdim. Biz ijodiy guruhimiz bilan Yangiyo'l shahriga bordik. Sudlanuvchi Azamat Mirzayev yashagan mahalla idorasida bo'ldik. Odamlar bilan gaplashdik, suhbatlashdik, ammo hech kim Azamat Mirzayevga yomon tasnif bermadi. Qaytanga hammasi Azamatni maqtab ketishdi. Xuddiki Azamat haqida teleochirk qilyapmiz u bir ikki og'iz shirin so'z aytmoqqa shaylanishdi. Men kafolat beraman, sababi bu bola bizani o'zimizni ham bir ko'zimiz oldida bir o'sgan bola deb bilaman. Men uni bilganim uchun men shu darajagacha kelib bir intervyu beryapman va kafiliklarimni yozib berdim. Endi bu yerda har xil vaziyat bo'lib qolgan, kimdir g'ijishlagan, yoshlik qilib qo'ygan bu bolamizni biz kafil beramiz, shu yaxshilik bo'ladi deb o'ylaymiz. Adashgan. Pushaymona, mingdan ming pushaymon. Azamat Mirzayev buni bilib bilmay jinoyatga qo'shilib hozir qamoqda o'tiribdi-da. To'g'ri, to'g'ri. Shu bola o'zi xulqi qanaqa bola? Bu Azamat Mirzayev 92-yil tug'ilgan, mana shu yerda bir birovga, bir qo'ni-qo'shniga bir anaqasini ko'rmaganmiz. Mahallada mana nima ishi bo'lsa, boshqa bo'lsa, o'zini ko'rsam ko'rardim, ko'rmasam telefoni bor, telefon qilardim, ey ukam, hashar, boshqa desam chiqardi-da. Endi bu yoshlar sal yo'ldan adashib anaqaga jinoyatchini qilib qo'yibdi. Endi buni bir kechirishimiz kerakmi, nima qilishimiz kerak? U endi yaqda yotgan bilan bir anaqasi yo'q. Uni olib kelib, bir betta tarbiyalar, mana mahallada faollar bor, o'zimizni faollarimiz bor, o'rtaga olib bir ishga qilamiz. Bekar yurgan bola emas edi bu. Bu o'zi straytil bola. Bu adasi bilan birga shu quruvchi bola, qurib mana domli qurib, uyli qurib mashina yurgan bola edi. Hech men buni bir ko'chada bekar yurib, birovga bir naqiyanni ham ko'rmaganman, bir qo'ni-qo'shniga bir ko'chada o'zi tengi bolalar bilan bir urushib, janjallashganini ko'rmaganmiz. Men mana to'g'risini aytayotdim, shu mahallada endi men shu azmi ko'p 3 yil ishlagan bo'lsam, shu mahallani baribir endi kichkina yoshim kichkina bo'lsa ham shu qanday otasi bo'lganman men. Yomonligini ko'rmaganmiz. Mehnatdan qochmasdi. Mahallaga aktiv yigit edi. Endi adashib qoladi. Adashib qoldi. Ha. Ichkilikbozlik insoniyat boshiga turli kulfatlar yog'diruvchi illatlar ichida eng dahshatlisidir. Uning keltirib chiqaradigan oqibatlari va kasofatlari bugungi ko'rsatuvimiz mavzusiga taalluqli. Bir fransuz faylasufi ichkilik qamoqxonani to'ldirib turuvchi xizmatkordir deb aytgan ekan. Bu gap nechog'li hayotiy haqiqat ekanligiga bugun siz u biz guvoh bo'lib turibmiz. Sudlanuvchi Azamat Mirzayev va jabrlanuvchi Akmal Rahimjonovlar harakatiga xolisona baho beradigan bo'lsak, ichkilik ta'sirida kelib chiqqan to'qlikka sho'xlikning bir intihosi xolos. Bu harakatlar nari borsa, bezorilik jinoyatiga o'xshab ketadi. So'ray bersak, surishtiraversak, Yangiyo'l shahridagi yemakxonalarning yarim tungacha ishlashining o'zi alohida mavzu bo'ladi. Qashqadaryo viloyatida jazo muddatini o'tayotgan Azamat Mirzayev jazoni ijro etish muassasasida kasb-hunarga o'qib, duradgorlikni puxta o'rganib olibdi. Ammo nima bo'lganda ham Azamat Mirzayev bugun tavba tazarru qilmoqda. Pushaymonlik bildirmoqda. U ona izorini oilasini 3 yoshga to'layotgan jajji qizalog'i Yasinani sog'inib yashayapti. Hunar o'rgandim. Nima o'rgandingiz? Hunar, mana bunaqa stol yasash,
chiroyli buketlarga o'xshagan korzinkalar yasash, hamma narsa stul yasash, shunaqalar. O'rganib oldim hammasini. Aybim bormani ham. Men nima og'ir jarohat yetkazaman deb o'ylaganim ham yo'q, og'ir jarohat yetkazganim ham yo'q. Maqsadim ham bo'lmagan o'ldirish. Men qilganimdan afsusdaman, pushaymondan ham. İkinci sonra cazı icra etmiş kanuniyasıya gelip tarozi pallasıya koyup hamasını kurup şunu bitti. İcra etmiş kanuniyası da çetti terbiye olup cinayetlerini hamasını kurup terbiyesini terbiye olup küçük yakışı insan bulup kemal buluşu. Uzun kuruzda ne mi kullanırız bu arada? Duradı görülüyor. Yok uyardı. Qamalguncha qurilish materiallari tarqatardim. Zavodlarda ishlardim. Bekor kunlar taksichilar ham qilardi. Onamga mehribonlik qilardim, singlimga. Singlim ham aytib bitiraman deyapti. Sizlarga, ko'lishlarga kirgizib, orzu havasi qildirdi. Onam orzu havaslarni yetkazish harakat qilardi. Uzun so'rayman onamni. Chiqib, xursand qilib hojilarga aynan ishlaga hamma yoqlarga olib borib, nima orzu havaslari bo'lsa yetkazaman. Shu yo'lga kirganim, shu yo'lda jinoyat qilganimni afsusdaman, pushaymondan. Hammani prokuraturadan, sudyalardan, prezidentimizdan uzr so'rayman. Prezidentimizning Oliy Majlisga murojaat nomasida bundan buyon birinchi marta ozodlikdan mahrum etilgan shaxsga berilgan jazo yengilrog'i bilan almashtirilsa, u manzil koloniyaga o'tkazilmasdan to'g'ridan-to'g'ri probatsiya nazoratiga olinadi. Mazkur yengillik natijasida hozirda jazo o'tayotgan 6000 nafar shaxsga o'z mahallasi nazorati ostida, oilasi bag'rida bo'lish imkoniyati yaratiladi. Shu bilan birga jazoni yengilrog'i bilan almashtirish va shartli ozod qilish to'g'risida taqdimnoma kiritish vakolati jazoni ijro etish muassasalaridan yangi tashkil etiladigan insonparvarlik komissiyalariga o'tkaziladi. Yangiyo'llik Mavjuda Mirzayeva murojaatnomadagi so'zlarning tezroq ijro bo'lishiga intilib yashayapti. Shuningdek, tarixiy murojaatnomada mahalla jamiyatimizning yorug' yuzi va vijdoni ko'zgusi degan ibora ham ishlatildi. Bilib bilmay jinoyatga qo'l urgan Azamat Mirzayevni o'z mahallasi otaliq qolmoqchi. Yosh oilani saqlab qolmoqchi. Bu yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash yili. Shuncha mana Mirzayev Azamat bizni Beruniy 28-chi xonadonda yashaydi. Yoshligini inobatga olib shu bir azgina o'zi bilmagan holatda shu ishlarga qo'shilib qoldi. Men bu bolani mahallada bir yomonligini eshitmaganman. Har doim mahallada hammaga izzat hurmatda bo'lib kelgan yaxshi oilani farzandi. Men bu bolani kafolatlikka olishga mana shu azgina bo'lsa ham kechirimli bo'lib shu bolani shu yo'ldan qaytarishga kafolat beraman. O'zimiz yonimizga olib, ularga to'g'ri yo'l ko'rsatib, mahallada shu yoshlarni to'g'ri yo'lga solishni o'zimiz va'da berib, shularni kafolatlikka olishga harakat qilyapmiz. Xalqimizda hukm qat'iy, shikoyatga o'rin yo'q degan gap bor. Yangiyo'llik Mavjuda Mirzayevaning arzi holini ekranga olib chiqishdan maqsadimiz o'g'li Azamat Mirzayevni nohaq qamalib ketgan degan fikrdan yiroqdamiz. Qilmishiga yarasha jazosini olyapti, ammo nima bo'lganda ham Respublika Oliy sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati jinoyat ishini o'rganib chiqadi degan umiddamiz. Zero prezidentimiz aytganidek, adolat bu davlatchilikning mustahkam poydevoridir. Adolat va qonun ustuvorligini ta'minlashda esa sud hokimiyati hal qiluvchi o'rin.